Qo'ysangchi. Ey, qara qara nima qilyapti? Aka, siqib qo'yyapsiz-ku, поворот ni yoqqaningizda o'tkazib yuborardim. Nima qildi, xohlaganimcha yuraman. Aka, bu yo'l sizdan ham, mendan ham qolib ketadi-yu baribir. Bu yoqqa tushgani chumi, ota-onang bermagan tarbiyani berib qo'yaman hozir. O'rtoq, qo'ysangchi. Tushunmadim. Nima deding? Nima qilyapsan? Qo'ysangchi, o'rtoq. Gaplashamiz hali. I, Bobur qani? Qo'ysangchi. O'rtoq, qayerda yuribsan? Mana turish bo'lib ketdi. Sigaretim qolmagan ekan. Tinchlikmidi? Mana shu yerda apteka ham bor ekan. O'rtoq, yomon boshim og'riyapti. Shunda bitta dori olib chiq. Ha. I, o'rtoq Bobur qolib ketdi. Ataylab tashlab ketdi. Qo'rqoq do'st dushmandan yomon. Balo kelsa yo'qoladi. Shuni bilki, do'stlik sinovda bilinadi. Suhbatda emas.